qurilish qilib ortiqcha xarajatlardan charchaganlarga minimal xarajat bilan maksimal natijaga erishishda davom etamiz. Biz kam xarajat bo'lgan 3 quvurli tizimni videosini qo'yganimizda ko'pchilik ustakalarimiz bu qanaqa tizim va buni ishlash prinsipi, sxemasi bo'yicha tushuntirish bergan deyishdi. Inshaalloh oddiy odamni ham tushunadigan tilda gapirib beramiz. Qani ketdik. Tasavvur qilinglar, uyimizda issiq polimiz bor va unga 40 gradus berishimiz kerak. Radiatorimizga bo'lsa 60 gradus berishimiz kerak. Issiq poldan issiq suv qaytishi, ya'ni obratga deyiladi xalq tilida, uni radiatordan issiq suv qaytishi bilan xohlagan joyimizda ulab ketaveramiz va ulab qozonxonamizgacha olib kelib, to'g'ri hisob-kitob qilib, bir donagina nasos qo'yib, gidrostrelka deyiladi. Mana bu gidrostrelkaga ulab qo'ysak bo'ldi. Mana bu qozon va gidrostrelka. Bu qozonxonada tasavvur qilsak, bu uyimizdagi issiqpol va radiator. Endi obratkalarimizni hammasini ulab gidrostrelkaga olib kelib qo'ydik. Endi padachalarimiz, ya'ni issiq suv berilishi 60 gradus bu yoqda bo'lsa, radiatorimizga to'g'ridan to'g'ri ketaveradi, hech qanaqa muammo yo'q. Issiq polimizga 40 gradus qilib berish uchun mana bunaqa trubkadoy klapan deyiladi, shunaqa uskunadan foydalanamiz. Bu issiq suvni haroratini pasaytirib issiq polga beradigan uskuna. Bunga sovuq suv keladigan quvurini e'tibor beringlar yaxshilab. Nasos va gidrostrelka oralariga qo'yamiz. Agar bu joyga qo'ymasanglar, tizim to'g'ri ishlamaydigan bo'ladi. Shunaqa qo'yamiz va tizimimizni mutlaqo to'g'ri muammosiz ishlaydi inshaalloh. Odatiy hamma qilayotgan tizimlardan buni nima farqi bor? Nima bu yengillik o'zi deyishingiz mumkin. Farqi hech qanaqa minus tomoni yo'q, plyus tomoni bor. Faqatgina ustakalarimiz uchun ortiqcha harakat va ortiqcha vaqtni tejab beradi. Eng asosiysi uy egalariga ortiqcha xarajat qildirmaydi. Ya'ni trubalarimiz, quvurlarimiz bor. Odatda 4 ta truba tortiladigan bo'lsa, bizda bo'lsa 3 ta quvur tortamiz va nasoslarimizdan ham tejaladi. Masalan, 3 ta nasos bo'ladigan bo'lsa, bizning tizimimizda bir dona nasos bilan hal qilish mumkin. Xohlagan obyektni 1000 kvadrat bo'ladimi, 2000 kvadratmi farqi yo'q. Trubkadoy tizimimizda, ya'ni harorat, ko'p haroratli tizimimizda 3 xilmi, 4 xilmi, 5 xilmi farqi yo'q. Xohlagancha tizim xuddi shunaqa tartibda ulanib ketiladigan bo'lsa, bir dona nasos bilan bemalol hal qilsa bo'ladi. Tasavvur qilinglar, bir dona nasos qancha tok yeydi va ikkita nasos qancha tok yeydi. Bu kelajak uchun ham foydali bo'ladi. Ortiqcha tok yemaslikdan boshlang'ich bo'lsa, 2 ta, 3 ta, 4 ta nasos qo'yish o'rniga bir dona nasos qo'yib, ishimizni bemalol bitirsak bo'ladi. Foydali bo'lsa, xursandmiz. Bemalol mana sistemalardan foydalansanglar bo'ladi. Voy bu